assalomu alaykum hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari va prostali o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan nasiba sevgining english strou reding kitobi asosida olib borilajak darslarimizni o'rganishni birgalikda bir davom ettiramiz bu galgi 28. mavzumuz mavzumiz davomida biz spiders, ya'ni o'rgimchaklar to'g'risida tanishamiz va u haqda ilmiy ma'lumotlarga ega bo'lamiz yangi so'zlar va grammatik qoidalarni birgalikda o'rgangan holda ingliz tilidagi bilim salohiyatimizni sekin astalik bilan oshirib boramiz avvalo darsni boshlashdan avval ushbu matnning audiosi bilan tanishib chiqishimiz kerak birinchi audioni tinglaymiz so'ngra uning grammatik tahlili va tarjima qilinish usullari bilan Spiders. If you look around the area where you live, you may notice many different kinds of spiders. The world has anywhere from 40,000 to 120,000 different species of spider, spiders. If you look around the area where you live, you may notice many different kinds of spiders. The world has anywhere from 40,000 to 120,000 different species of spiders in any ordinary field, two million spiders may be hard at work. they thrive in the hottest jungles and the coldest polar regions. they have been found even at the height of 22,000 feet (6,700 meters) on mount everest. the spider's incredible silk spinning organs are on its abdomen. the silk thread begins as a liquid that hardens on contact with the air. a spider can make many different kinds of silk thread. Each kind has its own special purpose. By using certain tubes, or by combining the threads in different ways, a spider can make a very delicate thread or a thick, broad band of silk. Some sizes are used to line their nests or retreats. Others are used for egg cocoons, or for tying up victims, or for weaving webs. Spider silk is stronger than silkworm silk. If twisted into a rope, dotted can lift more weight than a rope of the same size made of iron wire. In his book Sociobiology, E.O. Wilson quotes an old Ethiopian proverb: "When spider webs unite, they can halt a lion." Although lions have never been seen in spider webs, there does seem to be some truth in this. Scientists believe that cooperative prey capturing in spiders has probably evolved because it improves efficiency. It also allows the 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 spiders to to go after larger prey. Cooperation and and sharing improve the use of their webs and the food available shunday qilib matnning audiosi o'z nihoyasiga yetdi endi yangi so'zlar va grammatik tahlil va qoidalar bilan birgalikda o'rganishni davom ettiramiz spiders o'rgimchaklar <laughs> if you look around the area where you live, you may not, notice many different kinds of spiders look around bo'ylab qaramoq area maydon you live, siz yashaydigan you may notice you may mumkin notice payqamoq many ko'p different turli xil kind hil spiders urgumchaklar agar siz sizahayd yashaydigan maydoningiz bo'ylab atrofga nazar solsangiz ko'p turdagi tur ko'plab turli xil turdagi o'rgamchaklarni payqashingiz mumkin endi shu birinchi gapni qoidasiga e'tibor beramiz if noreal shart ergash gaplarni yoki real shart ergash gaplarni hosil qilish uchun ishlatiladi bu o'rinda u quyidagi holatda ishlatilmoqda ifdan keyin aslida ifning bilasiz to'rt turi bor biz hozir ifning birinchi turi bilan tanishib chiqamiz if bir if type bir qanday edi if typ birdan so'ng hamma vaqt present simple zamoni keladi ya'ni masalan deylik If i do tarjima jihatdan men sam. e'tibor beramiz aslida agar men bajarsam edi men bu yerda iga teng bo'lmoqda ostiga chizib olamiz du bajarmoq feli bajar tagiga chizamiz Do ketdi demak m shaxsga ishora ya'ni kimligini bildirib kelmoqda bajarsam desam aynan men tushunaman bajarsang desam sen tushunasan sen tushunlasan xuddi shunday bajar men bajaraman so'zida faqatgina sa qoldi ayrilib biz sani ayirib olamiz qayirib mana shu sa degan qo'shimchani o'zbek tilidagi sa qo'shimchasini ingliz tilida if beradi if i do men bajarsam yoki if i read men o'qisam tarzida xuddi shu tartibda kelgan gaplardan so'ng ega wilshe kelish kerak ya'ni i will go deylik if i do i will go bo'lsa agar men bajarsam boraman yoki ketaman If ifdan keyin present simple va will future simple ning kelishi ifli gaplarning birinchi turini hosil qiladi bunda bir ish harakat amalga oshsa ikkinchi bir ish harakat amalga oshadi agar birinchi ish harakat bajarilmasa ikkinchi bir ish harakat bajarilmaydi agar men bajarmasam men bormayman If i do, agar men bajarsam men boraman xuddi shunday ning o'rniga may kabi modal fe'llar almashinib kelishi mumkin endi matnga qaraymiz ho'p bu boshqa matn ekan if you look around the area. agar sen hududga qarasang agar qarasanggina sezasan you may notice agar qaramasang sezmaysan xuddi shu mazmunda kelmoqda bu va bu tap birni hosil qilmoqda endi area so'ziga qaraymiz area maydon degani joy ma'nosi o'laroq ishlatilmoqda xuddi shu holatda joyiga nisbatlab kelganda undan keyingi gapga -gə bog'lamoqchi bo'lsak biz joyga ishlatiladigan nisbiy olmosh verni ishlatamiz va bu o'zbek tilida gan deb tarjima qilinadi ya'ni olamiz era ver yuli bo'ldi o'zbekchasi sen yashaydigan joy bo'ladi endi qaraymiz sen U osiga chizib olamiz birma bir yashamoq degani yashaydi bo'lsin shu yergacha bitta chizamiz livga teng O'z aslida sen yashaysan lekin bu yerda o'zbek tiliga tarjima qilinganda shakl jihatdan qo'shimchalar jihatdan almashadi joyiga kelsak bu ereyaga teng Xo'p, bizda nima qoldi bizda de, gan degan shunchaki bir qo'shimcha qoldi mana shu gan qo'shimchasini beradigan narsa ingliz tilida ver yoki vich yoki zit yoki hu bo'lishi mumkin ishlatilish holatiga qarab erya maydon va ve joyni bildirganligi uchun gapda o'rin vazifasi kelganligi uchun ver so'zi ishlatilmoqda va yerni o'zbek tiliga tarjima qilsak gan degan sifatdoshni hosil qiluvchi qo'shimcha sifatida beramiz sen yashay degan maydon bo'ladi ya'ni buni tarjima qilishda maydonki maydonga qarasangiz ko'rasiz qayerdagi siz yashay degan deb tarjima qilsak tarjima jihatdan buziladi to'g'ri bunaqa shakl bo'lgan faqat bundan 100 yil 200 yil burun lekin hozirgi zamonaviy o'zbek tilida bu narsalar sifatdoshli birikmalarga o'zgarib ketgan shu sababdan biz yerni tarjimada gan degan qo'shimchaga to'g'ri keladi desak mubolag'a bu bo'lmaydi albatta yana bir umumiy tarjimani takrorlab o'taman agar sen yashaydigan maydoning bo'ylab qarasang o'rgimchaklarning ko'plab turini payqaysan ho'p biz shu yergacha tahlil qilib keldik endi meniga e'tibor beramiz meni bu yerda different kinds bitta holatda kelmoqda uchalasi meni va different sifat different sifat meni sifat menidan keyin ko'plikdagi ot kelishi kerak shu sababdan kinds ko'plik sonda turibdi va bu asosan ko'plikni ifodalash uchun keladi kind of birikmasidan keyin ham keladigan so'z ko'plikda bo'lishi kerak shu boisdan spider ko'plikda ishlatilmoqda o'rgimchaklarning ko'plab turfa xil turlari tarzida ikkinchi gap The world has from 40,000 to 120,000 different species of spiders. dunyoda 40 mingdan o'n ikki mingga yaqin turli xil turdagi o'rgimchaklarni istalgan yerda dunyoning istalgan yerda mavjud endi qoidasiga e'tibor beramiz World so'zi dunyo olam ma'nosida olam yer yuzida bitta bo'lganligi sababidan ze aniq artikli ishlatilmoqda va the world so'zi birlikdaligi bois birlik sondaligi bois bor bo'lmoq ma'nosida has birlikka ishora sifatida kelmoqda endi bu yerga e'tibor beramiz asli ene bilan kelgan birikmalar va ene bilan birga keladigan so'zlar odatda inkor va so'roq gaplarda ishlatiladi lekin ular darak gapda ishlatilganda biz tarjima jihatdan oladigan bo'lsak istalgan bir degan ma'nodagi tarjimani beradi va bu yerdagi eer inkor gapda kelsa hech qayer so'roq gapda kelsa qayergadir va darak gapda kelsa istalgan yer deb tarjima qilinadi aytadigan gaplarimni agar tushunmay qolsangiz videoni qayta qayta ko'rib sekinlashtirgan holatda ko'rib yoki diqqat bilan eshitgan holatda qoida daftarga yozib olishingiz mumkin sababi sekin gapirib o'tirishlikka vaqtimiz tig'iz va agar shunday qolsak videomiz soati bir soatgacha cho'zilib ketish ehtimolidan xol emas albatta endi ikkingi qismga qaraymiz Species so'zi nima sababdan ko'plikda keldi sababi bir ming bir yuz yigirma ming va qirq so'zlari sonlari bor sondan keyin ya'ni ikkidan yuqori bo'lgan sonlar bilan kelajak so'zlar ko'plik sonda ishlatiladi va bu ingliz tilini qoidasi va ingliz tilini til grammatikasi o'z o'rnini topgan ya'ni qirq ming bir yuz yigirma ming hatto uchta yoki ikkita bo'ladimi undan keyin keladigan so'z ko'plik sonida bo'lishi kerak different bu yerda sifat mazmunida kelmoqda va ma nega spiders ko'plikda bo'ldi spicidan keyin keladigan so'z ko'plikda bo'lishi kerak o'rgimchaklarning turli xil turlari bo'ldi keyingi gap anp bu yerda umumiy tarjimasini olamiz keyin so'zlarga to'xtalamiz istalgan odatiy bir dalada ikki million o'rgimchakni uchratish mushkul endi grammatik qoidasi ordinary odatiy fe'l dala in joyga nisbatan ichida degan mazmunda kelmoqda eni darakkapda birlik ot bilan kelishligi mumkin va ushbu holda u istalgan bir ma'nosini beradi ya'ni istalgan odatiy dala tushunarlia agar eni inkor gapda kelsa hech degan ma'noda beradigan so'zga aylanadi so'roq gapda kelsa ba'zi ma'nosini beradi o'rniga qarab sanaladigan ko'plikdagi otlar bilan kelsa so'roq gapda bir nechta işte. sanalmaydigan otlar bilan so'roq gapda kelsa ba'zi yoki biroz holatida agar inkor gapda sanalmaydigan otlar bilan kelsa hech qancha sanaladigan ko'plikdagi otlar bilan kelsa qanday desa bo'ladi o'zbekchaga hech narsaga to'g'ri kelishi mumkin aynan o'zbekchasi yonimga kelmadi ordinariy odati bu sifat fel dala Two million spiders. perbuni qoidalanib May mümkün, be hard mey mumkin hard. nega hard bilan be kelmoqda sababi hard sifat sifat bilan may. keyin may modal fe'li o'zidan so'ng fe'lning birinchi shaklini talab qiladi va sifatni emas shu boisdan sifat bilan be so'zi ishlatilmoqda modal fe'l bilasiz be modal fe'lidan so'ng sifat ot yoki son keladi qiyin bo'lishi mumkin ort bu yerda ishda işte, qiyin bo'lishi mumkin deb tarjima qilishimiz mumkin lekin odatiy umumiy tarjimani oladigan bo'lsak odatiy istalgan bir dalada ikki millionga yaqin o'rgimchakni uchratish mushkul deb umumiy tarjima beramiz matnning mazmunidan kelib chiqqan holatda keyingi qism they ular strie gullab yashaydi and the eng issiq changalzorlarda va eng sovuq qutub maydonlarida ular eng issiq changalzorlarda va eng sovuq qutub hududlarida gullab yashashadi bu yerda nega present simple zamoni kelmoqda sababi ilm fandagi faktlar va tabiat hodisalariga doir bo'lgan faktlarning barchasi ilm fanda nimaiki bo'lsa hammasi presensim kelishi kerak va shu sababdan sr feli va ze bilan kelgan holatda present simpl ishlatilmoqda ular gullab yashaydi in joyga nisbatan ichida ma'nosia kelmoqda the hotes degani sifatning orttirma darajasi va bu sifatning orttirma darajasi est va most so'zlari bilan yasaladi monitorda ekranga qaraymiz the most bag'oyat degani masalan the most beautiful bo'lishi mumkin juda chiroyli agar so'z ko'p bo'g'inli bo'lsa the most bilan yasaladi agar so'zimiz bir bo'g'inli bo'lsa ze bilan sifatga s est qo'shimchasini qo'shamiz masalan aytish mumkin yuqorida so'z keldi yo'q deb so'zini olamiz deb chuqur degani bunga shunchaki s qo'shimchasi qo'shib qo'yamiz va eng chuqur ma'nosini beradi tushundik degan umiddaman davom etamiz they have been found even at the theyteheaoftwenty two thousand feet six han 6700 meters on mount everest ular hatto ki 22000 foot ya'ni 6700 metr balandlikda ya'ni kim Everest cho'qqisida ham to'filishi mumkin have been found deb aytib beramiz haven't found present perfect passive buni qoidasini aytib o'tirish shart emas buni zamonlar qoidasi to'liq o'tib o'lgan bo'lishingiz kerak zga nisbatan heve ishlatiladi even hattoki the er hed of ning balandligida degani mount everestga qaraymiz everest cho'qqisi tog' cho'qqilari mount so'zi bilan kelsa biz artikl ishlatmaymiz agarda tog' tizmalari bo'lsa masalan ural tog' tizmalari alb tog' tizmalari yoki tyan shan tog' tizmalari ma'nosida kelgandagina s aniq artikl bilan ishlatiladi lekin bu yerda cho'qqini ifodalanganligi uchun yakka cho'qqi nomlari hech qachon aniq artikl bilan ishlatilmaydi va shu sababdan on mount everest tarzida artiklsiz kelmoqda o'rgimchaklarning bag'oyat ajoyib ipak to'qiydigan organi ularning qornidadir this spider e'tibor beramiz nima sababdan spider bilan ze aniq artikli keldi agar g'opborov ingliz tili grammatikasini ochib qarasangiz sahifasi yodimda yo'q artikl mavzusini o'ng qo'l tarafida yuqoridan pastga tushganda yuqori yuqoriga yaqin joyda joylashgan qoida berilgan birlik otlari bilan z aniq artikli kelishi mumkin va ushbu holatda u jamiki butun turni ifodalaydi he spider deb dunyodagi jamiki o'rgimchaklar nazarda tutilmoqda ya'ni o'rgimchak turiga mansub bo'lgan jamiki jonzotlar Incredible sifat silk spinning ipakda o'qiydigan organ bu yerda ot Xo'p, biz qoidaga binoan apostrif sdan keyin keladigan so'zga qarab fe'l tanlashimiz kerak va r ning kelish sababi organ so'ziga bog'liq organdan oldingi so'zlar spider aniqlovchi incredible silk spinning bu ham aniqlovchi ma'nosi kelmoqda spiders bu qaratqichlar aniqlovchi agar o'zbek tili grammatikasini o'qisangiz bilasiz incredible interde silk selkspenin sifatlovchi aniqlovchi organ esa gapning egasi va ko'plik shaklda bo'lganligi sababli tubening ko'plik shakli ar ishlatilmoqda on zeptomin, o'n ustida ya'ni qornining ustki qismida uning ipakda o'qiydigan organi the silk Street begins as a liquid that hardens on contact with the air silk ipak srit tola begin boshlamoq as a liquid suyuq sifatda harden mustahkamlamoq qotmoq on contact with degan bilan aloqada air, air havo Xo'p. silk nima sababdan the aniq artiklni oldi sababi o'zidan avvalgi qismda silk birinchi marta ishlatildi va bu pastga tushganda the silk ikkinchi marta ishlatilganligi sababidan z aniq artikl bilan kelmoqda va bu ipak o'rgimchakning ipagi nazarda tutilmoqda stret tola begins boshlanadi yana simple chunki ilm fandagi fakt izohlanmoqda va bu street birlik sonda bo'lganligi uchun begin fe'liga s qo'shimchasi qo'shilmoqda qoidaga binoan eliquid suyuqlik sifatida boshlanadi ya'ni qanday suyuqlik u mana bu zni qoidasi verniki bilan bir xil gan ma'nosini beradi havoda aloqaga kirishib mustahkamlanadigan suyuqlik sifatida ipak tola boshlanadi ya'ni ipak tolaning ajralib chiqishi birinchi suyuqlik bo'lib keyin u havoga havo bilan ta'sir natijasi mustahkam tusga kiradi degan mazmundagi gap the yerga nega z keldi chunki aniq ot havo spider can make many different kinds of silk thread. A spider agar bilsangiz noaniq artikl A, birlik otlar bilan kelib har qanday bir degan ma'noni beradi bu yerda e spider har qanday o'rgamchak degani yoki istalgan o'rgamchak can make many different kinds of silk thread bo'lsa, maipak tolasining turfa xil turlarini hosil qila oladi me qoidalari bilan tanishlik bu yerda shart emas Each kind has its own special purpose ithdan keyin keladigan so'z birlik sonda bo'lishi kerak va shu sababdan kind birlikda keldi Kind birlikdaligi sababli his birlikda ishlatildi va kind birlik bo'lganligi uchun its there tarzda kelmasdan its birlikda ishlatildi its own degani aniqlovchi olmashlardan keyin on so'zi kelsa biron bir narsaning aynan o'ziga tegishliligini izohlash uchun keladi ya'ni har bir turning o'zining maxsus maqsadi bor by using certain tubes or by combine, combining the threads in different ways, a a spider can make a very delicate thread of of silk silk. using ishlatish by orqali certain aniq tube, ya'ni bu nima deyish mumkin o'rgimchakning tanasidan ipak chiqadigan tuynukcha tuyub deyiladi o'zbekchasini bilmayman buni zoologiya o'qituvchilarini yoki zoologlardan so'rab olishingiz mumkin aniq atamani bilmayman by orqali kombiyne aralashtirmoq degani the strt tola ways turli xil yo'lda spider kenmak delikat nozik stret tola tik quyuq qalin degan broad keng band qanday bo'lsa toladeiz tola deb de beramiz o'zbekchasi aniq oa kelma umumiy tarjimada aytib o'tamiz muayyan qovurcha deymiz quvurcha deb turaylik o'sha quvurcha degan vaqtim ya'ni o'rgimchakning tanasining ipak chiqadigan qismini tushunib turaylik aniq atamani bilmayman muayyan qovurchani ishlatish orqali yoki tolalarni qorishtirish turli xil usullarda qorishtirish orqali o'rgimchak juda nozik tola yoki qalin keng ipak tolasini tayyorlay oladi endi qoidasiga qaraymiz bu yerda qoida yo'q deyarli hop ways deyarli grammatik qoida mavjud emas ekan chunki oson qoidalar buni yuqorida va undan avvalgi darslarda birgalikda o'tganmiz endi bundan buyog'iga shunday tarjimasi bilan davom ettirib ketaveramiz asta sekin nima desa bo'ladi har bir video darsda yarim qismini grammatik tahlilini to'liq qilamiz qolgan yarmini grammatik tahlil qilish esa o'zingizga havola bo'ladi endilikda biz mana shu sam degan qismdan boshlab to'liq tarjimasini va so'zlarni tarjimasini aytamiz umumiy tarjimani aytamiz xolos qolgan grammatik tahlilni o'zingiz qoida kitoblarna izlagan holatda mustaqil amalga oshirishingiz mumkin shoyatki buning natijasida grammatik bilimingiz matn o'qish orqali mustahkam bo'lsa har qalay oddiy qoidani yodlagandan ko'ra uni amalda ishlata bilishlik m har tomonlama avlaroq sababi deylik masalan mashina haydashni o'rganmoqchi bo'lgan odam uni amalda haydabgina o'rganadi nazariya qismiga keladigan bo'lsak yo'l harakati qoidalarini shunchaki o'qib qo'yish kerak xuddi shunday ovqat pishirishni ham to'liq nazariyani o'rganib chiqqaningiz bilan ovqat tayyorlay olmasangiz uning bir teinlik qiymati yo'q shu sababli grammatikani so'zni va uning tarjimasini so'zlarning ishlatilishini va boshqa boshqa holatlarni matn asosida birgalikda o'rgansak maqsadga muvofiq bo'ladi unday bo'lsa darsimizni bo'lmasa yana davom ettiramiz ain zer ularning line lin chegaralamoq ba'zi o'lchamlar inlar yoki boshpanalarini chegaralash uchun ishlatiladi. Others I use it for ecocons, or for for or tying up victims webs. Others boshqalar B use it for uchun ishlatadi ekokon tuxum g'umbak tie up ya'ni asir qilmoq banda qilmoq viktim qurbon veving vebs degan to'rt to'qish boshqa turlari to'rt to'qish qurbonlarni asirga tushirish tuxum g'ummaklari uchun ishlatadi ya'ni nimani ishlatadi o'z ipak tolasini silk silk is stronger than spidero'rgimchakning silk. ipagi ipak qurtining ipagiga qaraganda kuchliroq if twisted into a a rope rope it can lift more weight than a rope of the same side made of iron wire twisted, in, twisted int degani ga o'zgartirmoq degani rope arqon lift ko'tarmoq weight og'irlik rope arqon the same bir xil size o'lcham made of dan qilingan iron temir vwire sim temir simdan qilingan bir xil o'lchamdagi arqonga qaraganda u agarda arqonga almashtirilsa ko'proq yukni ko'tara oladi in his book so biology E. O. Wilson, in all Proverb. sotsiobiologiya bu itos iqtibos keltirmoq old eski -ke, iqtibos keltirmoq biron bir kishining aynan so'zini hech qanday o'zgarishlarsiz keltirish deyiladi iqtibos eopin efiopiya Proverb maqol efiopiyaliklarning maqolini iqtibos tarzida keltirgan holatda sotsiabiologiya nomli o'z kitobida enri volson shu narsani aytadi when spider webs unite qachonki o'rgimchakning to'rlari birlashsa unite birlashmoq degani lekin halline hal to'xtatmoq degani ular sherni to'xtata oladi Also, also garchi sin ko'rinmoq spider o'rgimchakning to'g'rida garchi arslon o'rgimchakning to'g'rida hech qachon ko'rinmasa-da, there seem to be some truth in this. Buni jamiki suzdanis shunchaki tarjima qilib ketamiz bunda biroz haqiqat bordek tuyuladi. believe that olimlar cooperative prey capturing in spiders is probably evolved because it efficiency. tuyuladiolimlaroperakoperativ hamkorlik prey capturing o'lja o'lchovovlash in spiders o'rgimchaklarda probably evolve because ki, chunki improve yaxshilamoq efficiency samaradorlik olimlar ishonadiki o'rgimchaklardagi o'lja ovlash hamkorligi rivojlangan bo'lishligi mumkin chunki u samarali ravishda yuksalgan ya'ni nima yuksalgan cooperative pre capturing ya'ni hamkorlikdagi o'lja ovlash ijozat bermoq spiders o'rgimchaklar go after tutmoq ortidan yurmoq larje kattaroq o'lja u o'rgimchaklarga kattaroq o'ljani paydo bo'lishiga ham imkon beradi Cooperation hamkorlik sharing ulashish improve yaxshilamoq ula u to'rlarni ishlatilishi food available kerakli oziq ovqat tuzim ularga kerakli bo'lgan oziq ovqat va to'rlarning ishlatilishini hamkorlik va ulashish yuksaltiradi shunday qilib bugungi darsimizning matni o'z nihoyasiga yetdi agar sizda savollaringiz bo'ladigan bo'lsa telegram orqali to'qson to'qqiz kodi bilan to'rt yuz qirq sakkiz qirq to'rt nol uch raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin va sizga uyga vazifa sifatida sam samdan keyingi qismdagi qism va undan keyin gaplarning grammatik tahlilini bajarishdek va matndagi yangi so'zlarni yodlagan tarzda uni mustaqil tarzda tarjima qilishga harakat qilishingiz vazifas sifatida beriladi e'tiboringiz uchun rahmat shunday qilib bugungi bizning video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va shunday qilib ingliz tilini o'rganadigan boshqa do'stlaringiz bo'lsa va mana shu kitob asosida o'rganayotgan boshqa hamrohlaringiz bo'lsa ushbu kitob asosida olib borilajak ushbu video darslarni taklif qilishingizni sizdan so'rab qolgan bo'lardik har qalay bu siz uchun men uchun va o'zgalar uchun ham foydadan xoli emas e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr